Alaykum, aziz kanalimiz a'zolari. Mana yana листовка lar chiqarishni davom ettiryapmiz. Ko'rib turibsizlar, mana hamma joy, xudo xohlasa, mana hammasi заказ larimiz tayyor bo'lyapti. Hozirda bir uchtaligini chiqarishni boshladik. Shu toza 107niki, ichi ham, tashi ham, garantiyasi bilan chiqaryapmiz. Shu narsa 640 000 so'mdan chiqyapti. Без краска holatda, poddonlari profildan 700 kilo ko'taradi. Telefon qilishlaring mumkin: 90 533 56 53, 90 533 56 53. Keyin mana сварка siga, boshqasiga ko'pchilik shubha bilan qarashyapti, aka. Mana ko'rsatib nima qilyapman, ko'rishlaring mumkin. Контактный сварка, to'liq сварка bo'lgan, umuman hech qayerda mana nimasi yo'q. Сварка lar ko'rishlaring mumkin. Ha? Xudo xohlasa, сварка larimizda hammasi to'liq bo'lyapti и контактный сварка. Jarayonni ko'rsalaring, oddiy elektrod emas, контактный dan qilinyapti, 4 barobar mustahkam bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, контакт. Ko'rishlaring mumkin, контактный сварка elektrodga nisbatan 4 barobar mustahkam bo'ladi. Telefon qilishlaring mumkin, xudo xohlasa, заказ bersalaring tayyorlab beraveramiz. 90 533 56 53. Sherzodbek, Qo'qon, Yaypandan, O'zbekiston tumani, Qo'qondan 20 kilometr joyda joylashganmiz. Sog' bo'linglar, e'tiborlaring uchun rahmat.